Buxoro xalqaro aeroportida mas'uliyati cheklangan jamiyat ishchi xodimlarining xavfsizligini ta'minlash, ayniqsa korxonada ishlovchi haydovchilar o'rtasida yo'l transport hodisalarini oldini olish hamda yo'l harakati qoidalariga kiritilgan so'nggi o'zgarishlar va yangiliklar yuzasidan o'quv mashg'uloti bo'lib o'tdi. Tadbir davomida korxona xodimlariga maxsus nur qaytaruvchi nimchalar yoki shunga o'xshash kiyimlardan doimiy foydalanish hamda yo'llarda harakatlanish davomida doim kiyib yurishlari tavsiya etildi. Yo'l harakati qoidalari yuzasidan targ'ibot tadbiri davomida xodimlar, ayniqsa korxonada ishlovchi transport vositasi biriktirilgan haydovchilar tomonidan sodir etilgan qoidabuzarliklar alohida muhokama etildi. Xususan, sodir etilayotgan yo'l transport hodisalari va ularning kelib chiqish omillari xizmatchilarga yetkazildi. Shuningdek, tadbirda sohaga joriy etilgan yangi innovatsion texnologiyalar va ularning afzalliklari xususida ham so'z bordi. Qoidabuzarliklar turlari va jarimalarni aniqlash, to'lash tizimidagi yangiliklar ishtirokchilarga tushuntirildi. Aytish o'rinliki, huquqiy savodxon inson jamiyatning qonunlarini hurmat qiladi. Shu nuqtai nazardan ushbu tadbir korxona xodimlarining yo'l harakati qoidalarini puxta o'zlashtirishlari uchun imkoniyat yaratadi. O'quv mashg'uloti davomida tadbir ishtirokchilariga yo'l transport hodisalarini oldini olish yuzasidan maxsus videorolik namoyish etildi.